Кечадан сотувга чиққан трекер енгиси. Кўршинока. Орқа томонлари трекер. Энг зўр томони кўрсатам ҳозир сизларга. Ан кўрмаётган бўлса, Шэньян Ангрен ёзилган. Шэньян билмаганлар учун бу Хитойдаги шаҳар. У зўр автомобил томонидан чиқарилаётган машина эмас, просто топ кеп сотишди, олиб сотарлик қилишди сиздер. Navoiy shahridagi qurilishda ko'tarma kran qulab tushdi. Bugun soat 16:00 da Navoiy shahri Yoshlik mahallasida ko'p qavatli uylar qurilishda ishlayotgan kran qulab tushgan. Kran Shohjahon Shamshiri mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan jalb etilgan bo'lgan. Bu haqda Navoiy shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xabar berdi. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, kran boshqaruvchisi yengil tan jarohati olib shifoxonaga yotqizilgan. Holat bo'yicha yana qo'shimcha ma'lumotlar beriladi. 28-yanvardan boshlab konsert tadbirlarini o'tkazishga ruxsat berildi. Umumiy ovqatlanish va ko'ngilochar obyektlar tungi vaqtda ishlashi mumkin bo'ladi. Koronavirusga qarshi kurashish maxsus komissiyasi qarori bilan madaniyat soha vakillarining murojaatlarini inobatga olgan holda 28-yanvardan konsert-tomosha tadbirlarini sanitariya-epidemiologik talablarga qat'iy rioya etgan holda tashkil etishga ruxsat berildi. Ularga quyidagi talablar qo'yiladi. Konsert saroylarini faqat 50%gacha to'ldirish, o'rindiqlardan oraliq masofani saqlagan holda foydalanilishini ta'minlash va bo'sh qoladigan o'rinlarni konservatsiya qilish. Konsert saroylariga tashrif buyuruvchi tomoshabin hamda xodimlar qat'iy niqobda bo'lishi. Shuningdek, ushbu qaror bilan Respublika maxsus komissiyasining umumiy ovqatlanish korxonalari va ko'ngilochar obyektlari tomonidan soat 8:00 dan 23:00 ga qadar bo'lgan davrida faoliyat yuritishi bilan bog'liq bo'lgan cheklovlar bekor qilinib, tungi vaqtda faoliyat yuritishga ruxsat beriladi. Aholi qora monopolistlar oq, Kusherbayev shunday demoqda. Imtiyozlar iqtisodiyotda halol raqobatning yo'qolib, iste'molchilarga tanlovsiz sifati past mahsulot va xizmatlardan majburan foydalanishga olib kelish mumkin. Afsuski, so'nggi vaqtlarda ayrim monopolistlarga berilayotgan alohida ustun huquqlar aholi ijtimoiy kayfiyatiga salbiy ta'sir o'tkazyapti. Chunki aholi shu sohada o'zi istagan sifatli, arzon mahsulot va xizmatdan foydalana olmayapti. Bular qatoriga boqimanda o'z avtosanoat tarkibidagi korxonalarga berilayotgan imtiyozlar ham kiradi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining maxsus sanoat zonasi Andijon viloyati sanoati xabini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror loyihasida ko'zda tutilgan imtiyozlar shunday xulosaga olib kelyapti. Halol va teng sharoitda ishlashga ishongan korxona o'z maqsadlariga prezident nomidan foydalanib erishmaydi. Loyihadagi toqat qilib bo'lmas vaziyat, ayrim yurtdoshlarimiz ilojsizlikdan bir parcha sug'oriladigan yerda o'z boshimcha deb topilayotgan boshpanalarning buzilishidan hadiksirab kun o'tkazayotgan bir vaqtda uzoq yillar shohona imkoniyat va imtiyozlar qurshovida yashagan o'z avtosanoat yana 100 gektarlik sug'oriladigan yer maydoni beg'araz berilmoqchi. 5-6 sotixmas 100 gektar. Kulgilisi oziq-ovqat xavfsizligiga o'z boshimcha uy qurib yashayotgan kambag'al aholi xavf solyapti deb bong uramiz. Kambag'alni qiynaymiz. Yuzlab gektar sug'oriladigan yerlarni egallayotgan monopolistlar esa oppoq va idealdir. Bu ham yetmaganidek, hamma yerni auksion orqali olsa, o'z avtosanoat auksionsiz olmoqchi. Prosta bez emas, salbet bo'lish kerak. Yana bir gap, o'z avtosanoat ta'sis etadigan korxona 100 gektar yerdan tashqari 2023 yil 1 yanvarga qadar import qilinadigan qurilish materiallari, uskunalar, qurilish texnikasi, butlovchi buyumlar, ehtiyot qismlari, metal konstruksiyalarni xorijdan olib kelishda bojxona to'lovlaridan ozod bo'lmoqchi. Yana imtiyoz. Umid qilamanki, adolatli, kuchli fuqarolik jamiyati qurish yo'lida ketayotgan bir vaqtda bir to'da ko'zga ko'rinmas shaxslarning lobbizmi ekanligi ko'rinib turgan bunday loyiha qabul qilinmaydi, deydi deputat Rasul Kusherbayev. Sadir Japarovning inauguratsiyasiga sobiq prezident taklif qilindi. Qirg'izistonning saylangan prezidenti Sadir Japarovning inauguratsiya marosimiga sobiq prezident Soranbay Jenbekov taklif qilindi. Buni prezident matbuot kotibi Galina Bayterek tasdiqladi. Uning so'zlariga ko'ra, sobiq prezident Roza Atumbayeva va mamlakat rahbari lavozimiga boshqa nomzodlar ham taklif qilingan. Mamlakatni 3 yil davomida boshqargan Jenbekov Qirg'izistondagi 2020 yil oktyabr voqealaridan so'ng iste'foga chiqdi. O'sha paytda prezident vazifasini bajaruvchi Sadir Japarov Jenbekovning sobiq prezident qomi to'g'risidagi farmonni imzolagandi. 10-yanvarda mamlakatda o'tkazilgan prezident saylovlarida Sadir Japarov g'alaba qozondi.
O'tgan haftada Qirg'izistonda saylangan prezidenti Sadir Japarov inauguratsiya munosabati bilan maxsus kortej, ziyofat va boshqa tadbirlar o'tkazilmasligini ma'lum qilgandi. Sadir Japarov siyosiy va iqtisodiy vaziyatni hisobga olgan holda mamlakat iqtisodiyoti uchun og'ir bo'lgan tadbirlardan voz kechish zarurligini aytdi. Inauguratsiya marosimi 28 yanvar kuni Milliy filarmoniya katta zalida bo'lib o'tadi. Imomali Rahmon Tojikiston koronavirusni yengganini e'lon qildi. Tojikiston prezidenti Imomali Rahmon parlamentga an'anaviy murojaatida koronavirus ustidan qozonilgan g'alabani tilga oldi. Tojikistonda hozir koronavirus yo'q, u batamom yo'q qilindi degan prezident. Davlat rahbari shunga qaramasdan barcha tojikistonliklar xavfsizlik choralariga rioya qilishda davom etishlari kerakligini uqtirdi. Prezident Imomali Rahmon ma'lumot berishicha, Tojikiston hukumati 2020-yilda 145 million dollardan ortiq mablag' ajratib, mamlakatda qisqa muddat ichida 30 ta yangi shifoxona qurib foydalanishga topshirildi. Koronavirus pandemiyasiga qarshi kurashish uchun COVID bemorlariga mo'ljallab shifoxonalarda 7000 dan ziyod o'rinlar yaratildi. Ularga 5400 nafar tibbiyot xodim xizmat ko'rsatdi. Tojikiston shifoxonalarida 2021-yilning 13-yanvar holatiga koronavirus bilan kasallangan bitta ham bemor qolmagani xabar qilindi. Mutaxassislar iPhone 12ning xavfini aniqlashdi. Apple iPhone 12ning yurak muammolari bo'lgan odamlarga zarar yetkazishi mumkinligini tan oldi. Kompaniya vakillari iPhone 12da bir nechta magnitlar borligini ta'kidlashmoqda. Ular avvalgi Apple smartfonlarining modellariga qaraganda ko'proq. Zich aloqada bu magnitlar implantatsiya qilingan yurak stimulyatorlari va defibrillyatorlar bilan o'zaro aloqaga kirishi mumkin. Shu sababli simsiz quvvat olayotganda qurilmani 15 cm yoki 30 cm'dan ortiq masofada saqlash tavsiya etiladi. Shuningdek, Apple'ning vakillari iPhone 12ni ishlatishdan oldin shifokor, sog'liqni saqlash mutaxassisi yoki tibbiy asbob uskunalar ishlab chiqaruvchisi bilan maslahatlashishni tavsiya qilishmoqda. Agar iPhone aksessuarlari tibbiy qurilmangizga xalaqit berayotganiga shubha qilsangiz, iPhone yoki MagSafe aksessuarlardan foydalanishni to'xtating deyiladi xabarda. 2020-yil kuzida taqdim etilgan ushbu seriyali smartfonlar xuddi MagSafe simsiz quvvatlash moslamasi kabi muayyan miqdordagi magnitlarga ega. Ular telefonning quvvatlovchi moslamaga nisbatan to'g'ri holatda bo'lishini hamda aksessuarlarning biriktirilishini ta'minlaydi. Avvalroq shifokorlar iPhone 12 telefonlariga o'rnatilgan magnitlar implantatsiya qilingan yurak stimulyatorlariga zarar yetkazishi mumkinligini payqashgan. Apple kompaniyasining veb-saytida chop etilgan yangi smartfonlar uchun qo'llanmada yangi modellar tibbiy qurilmalar uchun iPhone'ning avvalgi modellariga qaraganda ko'proq magnitli to'siqni hosil qilmasligi kutilyapti deyilgan edi. Putin iste'foga chiqqach nima bilan shug'ullanishini aytdi. Talabalar bilan onlayn uchrashuv chog'i Rossiya prezidenti Vladimir Putin katta siyosatdan ketgach pensiyada nima bilan shug'ullanishini aytdi. Ma'lum bo'lishicha Putin vino ishlab chiqaruvchi Abrau Dyursoda maslahatchi bo'lish yoki huquqshunoslik qilish niyatida. Aytishicha Abrau Dyurso prezident maslahatchisi Boris Titovga tegishli. Putin prezidentlikdan ketsa Titovga maslahatchi bo'lmoqchi, ammo u biznes bilan emas, balki huquq masalalarida shug'ullanish uchun borishi mumkin. Muloqot yakunida davlat rahbarining ta'kidlashicha, biznes uni hech qachon qiziqtirmagan, yomon ko'rmagan, shunchaki qiziqmaydi. Но бизнес меня никогда не интересовал. Не потому что это плохо, но наоборот, нет.